Navbatdagi savol. Ustoz, agar biror kishini ruqya qilganda, o'sha ruqya qilinayotgan kasal inson gapga kirib biror narsani so'zlasa, masalan, falonchi sehr qilgan desa yoki falon joyga ko'milgan desa, shu gaplarga ishonishning hukmi nima bo'ladi? Inson uni tasdiqlasa dindan chiqmaydimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa o'zi asli ruqya qilish paytida ichidan gapirishlik bu ko'p tasdiqligini topgan, masalan, voqeda men uni ko'rmaganman, lekin ko'p eshitganman. Ya'ni odamlar buni ichida turib gapiradi, jin gapiradi deyishadi. Vallohu alam. Bu yerda gap nimadaki, o'sha ruqya qilishlik shar'iy bo'lishligida. Agarda shar'iy ruqya qilinayotgan bo'lsa, hech qanaqangi bir noshar'iy ishni qo'shmagan bu yerga. Noshar'iy ishni qo'shsa, bu yerda nima boshqa jinlardan yordam so'rash ma'nosi bo'ladi. Inson kufr kofir yo'lini qilgan bo'ladi. Agarda shar'iy ruqya qilsa, shar'iy ruqya ma'lum. Masalan, Qur'on bilan qilinadi. Bilib qiladi bu ishni. Qilayotgan odam o'sha bilib shar'iy ruqyani qilish paytida ichidan agar bitta shaytoni gapirsa, ichidan meni ruqya qilinayotgan odam falon joyda meni sehr qilgan yo boshqa desa, vallohu alam, bunga ishonishlik bir zonli bir narsa bo'lib qoladi. Xuddi bir odamning xabariga o'xshashib qoladi. Masalan, bir fosiq kelib turib bizga xabar berdi. Fosiq agar xabar berayotgan bo'lsa, buni bizdagi hukm nima? Inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabbatu. Agarda sizlarga bir fosiq xabar bersa, uni tekshiringlar. Bu jin o'quvchi odamning og'zidan chiqqan gap ham bir fosiqning xabari hisoblanadi. Fosiq bu jin degan odam emas. Uni ichidan gapirayotgan agar jin bo'layotgan bo'lsa, jinning ovozidan chiqayotgan bo'lsa, o'sha fosiq. Fosiqligi uni dalili mu'min kishining ichiga kirib olganligi. Aslida u mumkin emas uning kirishligi. Kirib zulm qilyapti, zolim u. Zolim bo'lganda fosiq bo'ladi. Uni kofir kofir emasligini bilmaymiz. Har qalay eng anig'i fosiqligi. Ya'ni musulmon kishining ichiga kirib olganligi fosiqligi uni. Fosiqning xabari bo'ladi. Fosiqning xabarini nima qilish kerak? Tekshirishimiz kerak. Inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu oyatiga kiradi bu. Agarda fosiq sizlarga bir xabar olib kelsa, uni tekshiringlar. Demak, bir odamni shar'iy ruqya qilishda aytdiki, falon joyda quduqning ichida, qabrning ichida meni sehr qilingan narsa bor. Tekshiramiz borib, ishonib o'shani tekshirib ko'ramiz. Unga e'tiqod qilmaymiz to'g'ri deb. Lekin tabayyanu tekshiringlar tasabbatu degan oyatga amal qilib, uni holatini biz tekshirish uchun o'sha qilgan bo'lamiz. Bunda hech qanaqangi aqidaga zid joyi, boshqa joyi yo'q. Masalan, xuddiki hozir aytganimizdek, masalan, o'tiruvdik, bitta bir fosiq kelib turib, falon joyda falonday bo'ldi. Masalan, ko'chada ikkita mashina avariya bo'lib ketdi deb aytdi. Uni gapiga ishonib biz chiqdik. Borib chiqsak, yo aytgandek bo'lishi mumkin, yolg'on bo'lishi mumkin. Agar yolg'on bo'layotgan bo'lsa, aldabdi deymiz, aldanibmiz deymiz. Agar rost bo'layotgan bo'lsa, to'g'ri aytibdi ekan deymiz. Bu g'oyibni bilayotgan degani emas bu. Chunki bu uni ichidagi jinga nisbatan g'oyib emas-da bu. Masalan, sehrda ko'pincha sehrgarlar bir odamni nomi haqiga sehr qilganda tuyunlarga tuyib, o'zini tilsimlarini o'qib, jinlar sehri yo'llari bilan muakkal o'sha jinlarni bog'lab, o'sha ilmi amalini qiladida, olib uni tuyib olib turib bir joyga tashlaydi. Masalan, bir qabrga borib, bir qabrning ichiga tashlab yuboradi. Hech odam oyog'i yetmayotgan joyga tashlaydi borib. Biroq topib olsin deb ochib yubormasin deb. Yoki bir baliqni og'ziga tashlab yuboradi, masalan, dengizga. Yoki va hokazo, ya'ni ba'zilar shu o'likni ko'mishda o'likni ichiga tiqib yuboradi, masalan. Ochmasin, hech kim shu yerda qolib ketsin degan ma'noda. Qabrga kirib ketsin deb. Shunaqangi bir ahmoq ishlarni qiladi bular. Ana shuni endi xabar bersa bir joyda, masalan, yo bir quduqda, yo bir tog' toshda, yo bir jarda bir kavoka bor tiqib qo'yish mumkin, masalan, sehrda. Ba'zilardiki o'sha sehr qilganda uyga hali beton qilishlarda betonlarni orasiga qo'yib yuborganlari bo'lgan ekan. Shu betonni ichida borligini xabarini bergan. Keyin kirib hali betonni buzib yorib ko'rsak, ichidan shunaqangi bir narsalar, bir o'ralgan bir narsalar chiqdi deydi. O'sha olgan odamni o'zi gapirib berganda, o'zim deydi, buzib sindirib ko'rsak deydi, mana shu narsa chiqdi deydi. O'shan qilib turib, o'sha betonni qorish paytida ichiga tiqib yuborganda ko'rsatmasdan. Qarang, betonni ichida qolib ketgandan keyin bu endi to ochmaguncha, yo bo'lmasa o'sha bunga bog'langan o'sha jin shaytonlari yonib yo'qib ketmaguncha bu odamga ta'sir qilaveradi, ta'sir qiladi Allohning izni bilan. Yomon narsa bu, ya'ni bu sehr, Alloh taolo o'zi najot bersin. Bu narsa, bu ham bir ilm amal bo'lgan narsa. Alloh taolo o'zi insonlarga ibtilo uchun tushirgan, ta'sir qilayotgan bir narsa bu. Allohning izni bilan albatta
Onun yolu rukiye ayetleri. Şer'i biz yöndaşlığımız gerek bunge. Şer'i yöndaşlık, o rukiye ayetleri oku genden ki onu içiden eğer çıkıp beni falanca sihirlerde dese, buldu. Anak o şey kendi işinmemizde bir fasıklı haberi buladı bu. Mesela bir fasık ki bu narsani falanca okulla gendese güman kılamız, boramız, tekşiramız, nekim fasıklı yapımdan sen okursan dememiz ki var bunge. O şende yapmıyorum. Falanca kıyken, falanca kıyken, falanca dedese fetebeyyenu tekşiramız. Ki o şenden ki malum buladı. Allahu alem.